Salom do'stlar, sizlar bilan Master Club. Bugun biz sizlar bilan Dream League Soccer 2026 o'yinida qanday qilib olmoslarni tezda yig'ib olamiz. Короче, shu videoni olamiz. Mana hozir menda 898 ta olmos bor. Bildim, video juda ham chiqishi kunlarini kamaytirib yubordim. Короче, endi video 1000 ta olmos bo'lsagina chiqadi. O'shanda bir man bu 67 ta olmos boru, texnika, fitness, damdan berib, akkauntdagi futbolchilarimizni reytingini ko'tarib, videolarni olib, короче, qanday qilib olmosni tez olib, короче, chuvoladi. Ashi birinchi o'rinda live o'yinlarini ko'proq o'ynashinglar kerak ekan. Hozir men agar yutadigan bo'lsam, yana 8 matchni o'ynadigan bo'lsam, 33 ta olmos beradi. Bu mana bu amateur division last play. Agar man bilan o'ynaydigan bo'lsa, mana man bilan o'ynaydigan bo'lsak, 30 ta o'yinimizda 52 ta olmos beradi. Mana hozir men game 14 of 15, 15 yarimda boshlagan, 30 ta olmos beradi. Hop, 30 ta o'yin, 52 ta olmos. Вообще bo'lmaydi. Va keyin Dream Draft o'yinlarida 9 ta o'yin, 50 ta olmos. Короче, mana bu yaxshi. Eng zo'r. O, kirib ketibman. Короче, tangani kopiya Rodrigoni bilgan bo'lsangiz, akkauntga tushib ketyapti. 82 holati edi, 81 bo'ldi mana. 2 275 000 edi, 2 115 mingga tushdi. Hop. Bu yerda qani o'ynaylikchi? Akkauntga bir nazar solsak, tushirib Sulich. Gilbar. With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions. Hisob 2-1 ekan. Making a move. Shu olmasa bo'ldi. U erkak ekan bu, erkak. Great pass. Mujak shu olmadi. Boshqalar asabga This team tegadi. needs to find a way back into the match. Ushlasa bu o'zilak. Chabi qo'lda ushlamaydimi umrida ham? What a ball. Meni ortda mana shunaqa payt qo'lda ushardi lekin. Oyarzabal. O'zimni vartaman, o'zim yo'qmaydi. Qo'lda ushlayveradi-da. Hop. Videoni ko'p chiqarmayotganimga gapirishlar ham esdan chiqib How that ketdi. goal's going to affect this game. Men, короче, 2000 ta, 3000 tagar Telegram kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Har hafta bittadan sekin sezon passga aksiyalar qo'yapmiz. He's racing ahead with the ball. 2000 ta, 3000 ta olmoslar bilan video He's olmayman. darting forward. A golden Umidi chance. Vyetnamlikdan man o'zim qo'llarim bilan narsa yig'aman-ku men. Bas, yur. Great ball. Yur ana. He's Давайте. clear and sprinting Deb. forward now. Alata. Mana shu ko'klarni yomon ko'raman-da, shu ko'k kartali playerlarni. Can anyone get on the Asabga end of this one? tepmaydi-da. De bo'y bormi? Sakrayveriladi, yetmasa ham bu. Injury time. Lata. Well, they've just Bot-da bu fallen mana short shu and bot failed the asab. scenario. But I'm sure O'zimga they'll 30 ta ham tanga bermaydi. Atdim-ku. Chiqoq. Men buni olish maslahat bermayman. Lekin men buni olishni maslahat beraman. Hozir. Mana shu yerda bordi-ku bitta qo'ying. Coin Games. Hop. Mana men buni olishni maslahat beraman. Ana. Hop. Video 16 minutdan oshmasi kerak. Короче, videoni oldim 3 martalab, lekin 17 minut o'tib ketgani uchun YouTube'ga qo'yib bo'lmadi. YouTube'ga qo'yib bo'lmadi. Ya, bizga yangi kelgan o'yinchilarni aytib o'tsam, Ansening 79 dan 80 ga bo'ldi. O'zi. 80 qilmadim, o'zi 80 keldi. Bu 82, 83 bo'ldi. O'zi 83 keldi, 83 qilib ketdi. Bu 80 keldi, 83 qildim. Bu 83 edi, 84 qildim. Arda gullar yangi keldi. Hop, anavi qani harf ushaldi. Harf qanasan? Bitta Karvahal, Daniel Karvajal yangi keldi. Vitsinani ko'rdinglarmi, bilmadim. Iltimos, kanalga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Man buni iltimos bittadan ko'rsatib o'taman. Bitta o'yin o'ynab keyin videoni o'chiraymikin? Ha, ya, Saliba yangi oldim. Endi William Saliba yoki anavi emas, Valverde yoki Kevin De Bruyne'ni olamiz. Birinchi qismi deb boshlayman. Kevin De Bruyne, De Bruyne. Menga Valverdemi, De Bruyne? Menga deyman. Sizlarga Valverdemi, De Bruyne'mi? Kommentariyaga yozinglar. De Bruyne. Yo'q, mayli. De Bruyne yoki Federico Valverde. Xo'p, menga masalan De Bruyne, Kevin De Bruyne. Federico emas. Federiconi mahalladagilar yaxshi ko'radi. It's opened up. And Palmer gets the goal. Qachon 100 yuzni ko'rsatasiz degan savollarga javoban 1 million bo'lsam yana ko'rsataman. Tamom. It's with the defender. Keyin yuzim bilan video olaman. 2 million. Yuzimni ko'rsatishim bilan hamma отписаться qilib oladi. Omonxon boru darsi 1 million bo'lgunicha 1 soat kutgan-ku. 1 million, 2 millionga deyishib yaqin qolganda ham отписка qilib huyat qilgan-ku. Sizlar ham yana huyat qilasizlar. Ha, yuzni ko'rsatgandan keyin hammani отписка qilib olib, YouTube kanalni ham huyat qiladi. 500 mingda kumush knopka. What an opportunity. Kumush knopka ham zo'r narsa. Cristiano Ronaldo. Oh my word. He took on nearly the entire team with that. Menga kumush ham bo'laveradi-ku, lekin menga 10 millionlik, 10 million bo'lsa narsa berdi-ku, kichkinaroq. Asha. Nicely played. 10 million bugun bugunta bo'ladi, undan ham oltinidan ham. That's lofted upfield. Pas. Ko'p CD beraveryapman pas. Agar o'zi mana shu PES Mobile bo'lganda, This player's taking Pishdi. Charge and moving down the flanks. What a chance! Nimaga pishdi degan savolga javobim. Shotni bosib yuborgan bo'lardim. Shotni, siz ularda shot. Surely now. PESda. Futbolda ham shot deyishib. Bizda 3 ta bo'lsa, ularda 5 tami, 4 ta. Oh, determined challenge there. And it's Darasi bir ikki marta shu yo'qmay ketadi menga asab chiqsa. Qanday asabim chiqadi? Anavi liva o'yinlarda qolsam yomon ham asab chiqadi, lekin yutsam har bitta bermay qilaman-da. Keyin ertasi kuni o'ynayman. Qo'yib qo'ymaydi. Lekin qolgan bo'laman erta tushguncha milliard. Har kuni bir oltinchida 7dan 6ga tushaman, 6dan 7ga ko'tarilib, qaytadan 7dan 6ga tushaman. 2-3 marta aylanib kelaman o'zi ham. Hop. 2-3 martalab aylanib kelib, yo, nima u? Nima bu? Брат, men qiz bola emasman, брат. И, брат. И. Asab. Bu tugamaydi bu. Mana shunaqa narsalarni yomon ko'raman-da. Qancha qancha bos. For the next 45 minutes. Bir. Mbappe looks comfortable on the ball. Chris, Chris, Chris. He failed. Keyingi o'yin 1000 ta olmaz, 1000 ta olmaz. Tugataman sizlar bilan birgalikda. 1000 ta olmaz ishlataman. Men ham hech o'zim beraman Cristiano rekordni. Ronaldo. DLSni 2 oydan beri o'ynayotgan bo'lsam, 2 oy, 3 oydan beri o'ynayman. 3 oylik, 3 oy deyarli, 3 oylik mehnatim demayman, 3 oydan beri biror marta bir 400tadan oshiq olmos ko'rmaganman. Faqat YouTube'da ko'rganman. Hayot mana shu o'zim qo'llarim bilan yig'ib 400tadan oshiq olmosni ko'rmaganman. Endi ko'rdim. Men keyin vyetnamlikka o'xshab tanga bilan almazni, ya'ni yig'ib berish boru, ana shu ba'zi tekinga qilib beryapti. Tekinga akkauntni menga parolini aytadi. Botim 01 emas, farqi yo'q. Aytsa, keyin men uni olib, yig'ib, tayyorlab beryapman. Olmoslarimni ham qilib. Ko'proq olmosdan tangasini ko'proq beryapman. Olmos yig'ish qiyinda tangani. Hamma bilsa kerak. Futbol olmos bilan tangani farqiga вообще birov yo'q. Olmos deb tangani, olmos deb ana G yashil narsa bor-ku. Ana shuni aytsam, u tanga bo'lib. Lekin Standoffda Galdak eng qimmat narsa. Standoff PUBG'da UC, DLS'da olmos. Bas. Agent o'chib kerak, bilmayman. Hop. Yana qanaqa o'yin bor? Fest Mobile'da ana donat bo'lmasa kerak, Fest Mobile yo'q, bormi? Fest Mobile'da donat bormi, yo'qmi? Mendan Fest Mobile bor, donat bormi, yo'qmi? Tanga bilan olmos donat qilsa bo'ladimi? Savol iti. Lekin av ko'k narsani donat qilsa bo'ladi даже. Ikkita assist lata. Mayli. Asha dalits 25 ham, 24 ham, 21 ham, 20 ham o'ynasam bo'lar ekan deyapman ichimda. Nimaki Neymar bilan Kroos bo'lgan bo'lardi-da, Eden Hazardmi, Eden Hazardmi, Marcelo, Gareth Bale. Oda bo'ldi, omin bo'ldi, falokat. Hop, 12 minut. Endi har soniya video vaqtiga qarab yurishim qoladi. Oldim videoni 9 4 Carvajal. Hop, Salah. Защита ga Asensio bor, Xudoga shukur. Hausen yana bir bor kelyapti. Shesnini olib sotib yubormaganimda Hausenni olgan bo'lardim. Hausenni olgan bo'lardim-u. Tripotesga bo'lib ketyapmiz. Hausenni olgan bo'lardim, lekin endi olgan bo'lmayman. Hozir men De Bruyne'ni ko'raman. Mana bu yerda. Ve stop. Ama qanday qilib 100, a. Meniki esa 118 mingta. Hop, fajalot nimaga bosib yubordi? Nimaga bosib yubordi? Videoni o'chirib turaman. Короче, keyin yo'q. Man 100 ko'rdinglar. Top hammadan bo'lgan shekilli birorta. Videoni o'chirib turaman. O'yin tugagandan keyin bosaman. Yo'q ham. Hop, mana o'yin ham tugadi. 3-0 hisobiga g'olib bo'ldik. Vivan alaykumlar yo'g'iga Turamman. Turam. 380 Turam ham shu yerda. Balki birlashtirdi, ekan. Avval bo'shasa bo'ladi joyi. Hop, buni ham 103 mingta qilib chiqib ketdi, lekin men 120 mingta qilib ham qo'yib ketdim. 93, 93 voy. Demak, ikkitasi tengdan bo'lar ekan. Menga ikkitadan tengdan 20 ta olmos deb kelar ekan deyman. 5 ta olmos Premier Liga o'yini. Shart emas. Hop, hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga obuna va like, komment qilishga ketmaymiz, xayr.